Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videoda Excelda ishlarni qanday tezlashtirish mumkinligi haqida gaplashamiz. Ko'p vaqt va kuch talab qilinadigan ishlarni ChatGPT orqali qanday osonlashtirish mumkinligini amaliy misollar bilan tushuntirib beraman. Excelda yuzlab qatorli jadvallar bilan ishlash charchatib yubordimi? Hisobot tayyorlashda bir necha soat vaqtingiz ketayaptimi? Bunda siz uchun ajoyib yangilik bor. Endi ChatGPT yordamida ushbu ishlarni bir necha soniyada bajarishingiz mumkin. ChatGPT bilan ishlashdan oldin bizga kerakli bo'lgan kutubxonani o'rnatib olamiz. Menyudan shu yerga kirib, ChatGPT for Excel deb yozib olamiz. Chiqqan natijalar orasidan bizga kerakli bo'ladigan ikkinchisini tanlab olamiz va o'rnatamiz. O'rnatish bir necha soniya vaqtingizni oladi va dasturning o'ng tarafida mana shunday interaktiv menyu hosil bo'ladi. Buning bilan biz o'z videomizni boshlaymiz.